koydunuz? Selamun aleyküm, hürmetli abunlar, yaşamışlar. Morlayın yeşkü. Bugün İhsan Tarkat'a dünyanın günümüzde gel. Daha öyleyse. Görüştü yap. Aşbaşman oluyor, tatlı öğreli. Hazır, hürmetli abunlar, Yazıvan şahırda biz. Şu sentrada, tanışma gezinler. Onu bugün, hem şakütleri gel oraya şu Amerika şahırdan İhsan Tarkat'kenin. Ki yine gel. Şimdi bu baştan hamma şogirdlari bo'lib-bo'lib beryapti. Bitta xonadan yo ikkita xonadan yo qilib yetadiganini. Xudo xolasa, mana ulguganimcha olyapman bitta odamga. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turinglar, obunachilar, ihson qilgan insonlarni duo qilib turinglar. Inshaalloh bizlarni ham, sizlarni ham hammamizni shu ihson qilguvchilardan qilsin Alloh. Mashinalarni yuklab, xudo xolasa kuzatishda davom etinglar. Qaysi xonadonga boramiz? Hatta yamalıgı şunakangi anadolular var ki tuttadan kütarıp eşigimi çakırıp birertesi kip kolar mıken diyen joylaram var. Uçlarda topu barışka hareket kılayım suda halese. Hadi. Şakar, novat. Ondaki izgüşodni malaka olara geçe. Ege yapıyor. Yok, kum. Hamas buraya. Sadece spot geçiyor mu? Açıyorsun. Ne halde? Daha ne hangi? Karıktanız oldu. Güzel şey devam etiyle abunacılar. Bana oktarıp oktarıp sorup soruşturup şu mahallede kinelgen oylarını topuş kıyım buldu. İlahim oktarıp topalmaylık. Şuna kanki hamma özgü tok bozsun ilahim. Lekin afsus ki anca anca topalıp kalı yaptı. Lekin kıyın aldım. Hazır bu halese bana şu oylaya alıp kirip şu ihsandı Amerika'dan kelgan puldi. Şu Amerika'dan 10 ta odamga bo'ldi. Xudo xolasa şu joyiga olib keldik degan umiddaman. Bu oila xullas uy-joylari unaqa xarob emas, o'rta hol. Eri borli paytda endi shu yashash nimasi yaxshi bo'lgan. Endi hozir turmushga chiqarilmayotgan qizi bor ekan. Yoshi ham bir 30 ga kirib qolgan ekan. Sharoit yo'q. Hozir mahal ber ko'rganim yo'q, gaplashganim yo'q u ayol bilan. Ko'rmaganman ham, tanimayman ham. Lekin shu so'rab surishtirib topib keldim. Hozir chaqiramiz. Qani. Hayot xona bor deb ishlayotlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bilmisiz? Hayot xona opa sizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, xudo yoshga. Bu sorab surishtirib muzdan topib kelyapman sizni. Bu qiynalgan shunaqa eri yo'q deyishdi. Hozir shu mashinada produktlar bor. Olib olib kirib ikki og'zim gaplashsa bo'ladimi? Qizi bor deyishdi. Turmushga chiqmagan. Hozir o'zingiz bir og'zim gapirib berasizda. Qarshi emasmisiz? Yo'q, endi o'zlaringmi? Ha? Operatörden iltimos. Bo'lmasa o'zingiz olib oling. Iltimos-a. Chap qo'lda qoldi.
Hani yürüler çoğun sabun açıda? Bismillah. Yo, mani tanimaysiz. Manam sizni tanimayman. Yaqinroq kelaveramiz obunachilar. Qorong'i bo'lmayapsizmi? Yaxshimi? Men blogerman. Shu Oxunov TV jamoasini bir vakiliman. Shu eshitgan bo'lsiz, Oxunov TV degan Anvarjon degan bola Sulyarovni. Eshitmaganman. Eshitmaganmisiz? Xullas, men kelib hani rasa qiynalgan nimasini oilani so'rab surishtirdim. Bir ikkita uchta odam siz aytdi. Shu Hayotxon opa bor. Kimdan so'rasam o'ylab turib Hayotxon opa bor deb shuna deydi. Endi turmushga chiqmagan qizi ham bor deydi. Men bir Amerikadan obunachimiz pul jo'natgan edi. Shuni Anvar akam shogirdlariga bo'lib o'zlari ham topib joyini olib borib berasizlar ehsonni deb tayinlagan edi. Sizga nasib qilgan ekan mana. Shu Amerikadan pul jo'natib shu narsalarni biz sababchi bo'lib tarqatib yuribmiz. Hayotxon opa o'z ikki og'zim obunachilar bilan salomlashib o'zingizga gaplaringiz bo'lsa. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar, obunachilar. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Ilohim, nima niyatlaring bo'lsa, niyatlaring yetinglar. Shunda ihson qilganlaring uchun darohada qabul qilsin. Mozor bo'lar o'zi qo'llab qo'ysin. Ilohim, xalqi voy patta qoris qildi ikki piri. Bayramlarim oqtiz voy rejat bo'ldi. Qo'llab qo'ysin. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Nima niyat qilsa, qiyosiy sonlar darohada qabul qilsin. Bir rahat tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Hammalaringiz ihson qilganlaring uchun. Loyi hojilarga boringlar. Nima yig'layapsiz, opa? Endi xursandchilikda. Xursandchilikdan. Rahmat. Qiynalyapsizmi produktdan? Ha, dicha. Qiynalyapsizlar. Nimaga turmushga bermagansiz? Endi kelyapti-yu. Kelib ketishyapti, endi qolsa bo'lib qolar. Nima sharoit yo'qmi chiqargan? Yo'q, kelishyapti, endi xudo xolasa bo'lib qolar. Ajilmas. Xudo xolasa nasib qilgani bor. Alloh jubi bilan yaratadi hammani. Xudo xolasa shu ko'pchilikni duosi ijobat musofirdagi musofirlar duo qilib qo'yinglar ana shu xolamizni ham qizlarini baxti ochilib iloyim yaxshi joylarga yaxshi kuyovlar nasib qilsin. Xudo xolasa endi nima deydi qiz bolani mana shunaqada birovga majburlab olib borib berolmaysizda o'g'il bola bo'lsa olgan joyingizga borib so'rayverasiz qizni. To'g'ri. Qiz bolaniki endi shunaqa. Lekin shu sabr qilib siz bilan yashab shu yurgan qizingizga ham rahmat. Mana aytdi, hozir 30-31 ga kirgan bo'ladimi? Bu obunachilar ichida ham uylanaman deganlari, nimalari bo'ladi-da, bor-da. Endi nasibdir. Xudo xolasa. Endi ko'rinmasa ekanda bu singlimiz. Yetadi. Yetadi. Nima yetadi? Ha, mayli. Mayli bo'lmasa, Hayotxon opa, xudo xolasa duo qilib shu ehson qilganlarni. Bundan niyatlari, butun niyatlarini yetkazib tanavvul qilaverasiz, xudo xolasa. Xo'p. Mayli bo'lmasa. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Xudo xolasa xabar olib turamiz. Men endi eshitdim, endi bildim. Rahmat, sog' bo'ling. Bu eriz o'tib ketganmi, nima bo'lgan? O'tib ketdi. Qancha yil oldi? Necha yil? 20 yilcha bo'ldi. 20 yil bo'ldimi? Ha, 20 yil. Uylaringiz patologiya nimalarni ko'rib berdi? Qaynog'ingizmi yo'q? Qaynog'i o'qiydi. Qaynog'ingiz? Ha, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Shu qaynog'ingizga ham. Eshitdim shu qaynog'asini, ukasini kimdir ancha-muncha remontlarni qilib o'tgan aylimi 1 yil bo'ldi deyishdi. Ha, mayli. Ko'mir bu narsalar bormi axir? Mayli bo'lmasa opajon, sog' bo'ling. Ho'p, mayli.
çay. Hop, mayli. Rahmat. Mana hurmatli obunachilar, ko'rdilaringiz. Xudo xolasa. Endi hali nima deydi? Xudodan so'ravering. Tilavering. Xudo bersa bir hali nimasidan kamayib qolmaydi. Alloh berguchi zot. Faqat so'rash kerak. Shuni qaytarmas. So'rayman, xudo. Mayli opa, yaxshi o'tiring. Bo'pti. Bo'pti. Sog' bo'ling, ha. Ha.